Yo'q, mani manzilda ham bor ekan, qarang. Agar sizni uyingizda ham клопа, таракан, pashsha, chivinlar bezovta qilayotgan bo'lsa, sizga professional dezinfeksiya xizmatini tavsiya etamiz. Uy, xonadon, kafe, restoran va dachalarni rasmiy kafolati bilan qilib beramiz. Biz ishlatadigan dori vositalar inson salomatligi va uy hayvonlari uchun mutlaqo bezarar. O'rtoqlar, mana boya ko'rib turganinglardek, uyimizni holati judayam achinarli holatda edi. Bu ishimizning 7 soatdan keyingi natijasi. Dorilarimiz inson salomatligi uchun mutlaqo bezarar va qilingan ishga 1 yil kafolat beramiz. Agar kimga yana shunaqa dezinfeksiya, dezinseksiya ishlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar.